erkak kishini omadi bilan o'ynashma. Ha, otang oldi, sigaret chekma. Banana. Ustoz, shuning uchun isqat ishlar qilsak ham hech qo'lga tushmadi-ku. Ya qoravoy, bir gap unutmagin. Yo tarix yozamiz, yo tarixga aylanamiz. Aqali, Damas'ni tuzatib beringlar. Yo. U bilan reper keldi. O'zi isqat ustasiz, faqat pul atib yo'q olasiz, ustoz. Ye repermisan, qani bitta yengsan bo'lsin-chi? Ustalar yaramas, to'piq napas, Damas tuzatish sonlarga emas. Yo. Ha, endi oshirib yubordik. Bo'pti, nimasini tuzatish kerak? Shu Damas zadniy mo'sti g'ullab ketyapti, 50 dan o'tgandan keyin shuni almashtirib bering. Ha, bo'ldi 3 million bo'ladi. Ye, undan ko'ra g'ullatib yuraveram, ha? O reper, Einstein nima jin bo'lib qo'ygan, bilasanmi? Yo'q. O Damas haydaganda zadniy mo'zi g'ullab urib, miyasigacha dirib tashigan. Ha, keyin jinni bo'lib qo'ygan. Mayli, menigini almashtirib bering unda. Ha, bo'ldi. Bo'lmasa sen borib choy ichib turgin, keyin chaqiramiz. Ustoz, zatni mo'sti ichiymi? Jinnimiz, ha? Ha, ustozimning bir apilka usuli bo'lardi. Ha, shu apilkani zadniy mo'stiga solib qo'yamiz, ha, moy bilan aralashib quyulashadimi? Ha, keyin hech qanaqa g'o'ng'olagan ovoz chiqmaydi. Kamida 5 yil yuradi. Ustoz, mana shu isqat usta bo'lmasdan oldin kim bo'lishni xohlagansiz? Ah, yoshligimda tergovchi bo'lmoqchi edim. Mashinik qalloblarni dog'dini bermoqchi edim. Sizmi ya? Siz tergovchi bo'lasizmi? Hali ham qalbimda bitta tergovchi uxlayotibdi. Lekin bir kun uyg'onadi. Bo'lgan bo'lsanglar, radiatorni teshilib qoluvchi, shundan shuni yamattirib keling. Reper, bizani chalusi ko'ryapsanmi? Ha, Kussoni kemasini ko'rganmiz. Ha? O'shani radiatorni biz yemaganmiz. Ha, pul bergan qimdaqasi. O'zimiz qilib beramiz. Borib. Ustoz, radiatorni yechiymi? Jinnimiz apilkani apki. Mana apilka. Apilkani shundan radiatorga solamiz-da, apilkalar teshiklarni yopib qo'yadimi? Ha, suv oqmaydi. Ha, bizda aldo yo'q. Mendan nech pul bo'ldi ustalar? Yo'q. 3,5 million bo'ldi. Ada, bormaylar ustalar. Ya, mashina ichida odam bormidi? Kim bu? Adamlar? Qachondan beri o'tiribsiz? Einstein paytdan beri o'tiribman. Zabalku. Ustoz, qo'lga tushdik-ku, endi nima qilamiz? Haligi maqola esingdamidi? Endi tarix yozamizmi? Yo'q. Endi tarixga aylanamiz.